Assalomu alaykum azizlar. Qo'limda Megafull 1000 mahsulotlari turibdi. Tajribaga ega bo'lgan BioTime kompaniyasi tomonidan taqdim etilgan. Bu mahsulot tarkibida ko'pgina sog'lig'imizga foydali vitaminlar mavjud. Hamyurtlarimizga, ayniqsa sportchilarga tavsiya qilgan bo'lardim. Sportchilarni iste'moli masalasida ikki narsa muhim turadi. Birinchisi halolligi, ikkinchisi foydaliligi. Jismoniy yuklamalarga moslashishni tezlashtiradi. Mushaklar, suyak to'qimalari va bo'g'imlarda moddalar almashinuvini yaxshilab, ularni mustahkamligini ta'minlaydi va tetiklashtiradi. Mamlakatimiz nomini sport maydonlarida dunyoga taratayotgan sportchilarimizga tavsiya qilib qolaman. Foydasini ko'rishadi va bizga rahmat deyishadi. Salomat bo'ling. Yesil Sinema takdim etti. Ko'zlar ko'zga yana nigoron boshga tushdi beshafqat hijron muhabbatga yo'ldosh imtihon yuragingdan meni olib ket muhabbatga bosh egib qo'ydi hijronlardan charchadim to'ydi men sen uchun Darga ko'ndim yuragingdan meni olib ket sensiz bedor tunlarim bilan kuyga sirdosh kunlarim bilan orzuda jon unlarim bilan yuragingdan meni olib ket Siz ajrashganligingizni tasdiqlovchi hujjatingizni berasiz. Chunki arizaga ilova qilish uchun kerak bo'ladi bu hujjat. Hozir berishim. Bo'ldi, xo'p. Borsin. Men sizlarga ungacha ariza beraman. Arizani to'ldirasizlar. Bilasizlar, bir oylik muddat bilan ariza qabul qilinadi. Bugunga qabul qilingan arizani keyingi oy 16-mayga belgilanyapti. 16-mayda to'yimiz bo'lar ekan, qara. Mana sizlarga ariza, mana shularni to'ldirib berasiz. Shunda 16-da to'yimiz bo'ladi-da. 16-mayda belgilangan kunda zakstan o'tishlaringiz mumkin bo'ladi. Bo'ldi. 2 haftalik muddatda tibbiy ko'rikdan o'tasizlar. Hozir sizlar ariza to'ldirganingizdan keyin sizlarga tibbiy yo'llanma beraman. 2 hafta ichida tibbiy ko'rikdan o'tib kelishlar kerak bo'ladi. Xo'p. Ana, 2 hafta har kuni birga bo'lar ekanmiz. Har kuni doktordan o'tamiz birga. Bo'ldi, arizani to'ldirib beringlar. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, qizim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qani qizalog'im. Vaffa. Ana. Ana meni qizim. Yusuf. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Qani, kelinglar. Amin. Iloh amin. Tasxatli, xotirjamlik bo'lsin. Alloh. Yaxshi keldinglar. Rahmat. Oyam yaxshimilar? Uyingizlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Siz yaxshimisiz, kelin? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Uyingizlar yaxshimi? Shukr, rahmat. Kel qizim. Hoppa. Mana. Tinchlikmi aka? Tinchlik. Bular suddan. Ha. Xabaring bor. Anorani ishi bo'yicha ish boshlangandi. Kelinni xabari yo'g'i? Yo'q, indama deganingizga aytmadim. Tushunarli. Xullas kelin shu taxminan 2 yil oldin Anorani eshigimiz tagiga tashlab ketishgandi. Anora shunda taxminan 4 oylik chaqaloq edi. Qish oylari edi. Keyin militsiya chaqirdik. Kimning farzandi, qayerdan kelib qoldi? Xullas, ular bolalar uyiga topshirishdi. Ota-onasi hech qanaqa buni taniydigan hech kim chiqmadi.
Boya aytganimda bolani bolalar uyga olib ketishdi. Ota-onasini topish maqsadida. Bir yil ichida ota-onasi topilmadi. Keyin men borib Anorani xat-hujjat bilan rasmiylashtirib boqib oldim. Demak, shu paytdan beri Anora bizning uyimizda o'sgan. Yaqinda esa Anorani onasi topildi. Onasi esa Yusufni kenaysa Zulfiya ekan. Qo'ybeni xotini. Siz uni tanisiz-a? Bir marta tug'ruxonada ko'rgandim. Yonma-yon palatada bo'lganmiz. U ayolni aytishi bo'yicha sizlar bir kunda tuqqan ekansizlar. To'g'rimi? Shunaqa bo'ldi. Xullas u ayol nogiron farzand tuqqan ekan. Menga nogiron farzand kerak emas deb ana shu farzandni boqish kemasdan sizni farzandingizga almashtirib qo'ygan ekan. Boshida ishonmagandim. Bu qanaqadir bir o'yinmi deb o'yladim. Yusuf, DNK topshirganing esingda? Xullas, DNK javoblari chiqdi. %99.9% Anora seni qizing. Bu tasdiqlandi. Bo'lishi mumkin emas, men bilan hazillashyapsizlarmi? Yo'q. Bu hazil emas. Farzand bilan hazillashib bo'lmaydi. Bu sizlarning qizingizlar. Haligi qamoqxonada o'lgan chaqaloq esa Zulfiyaning qizi bo'lgan. Mana hujjatlar. Xullas, men endi qizingizlarni o'zingizlarga qaytarib berishim kerak. Menga ham oson emas. Men ham Anoraga bir yildan beri ancha o'rganib qoldim. Osarimdan. Hidlaring. Meni qizim. Asr. Xullas shunaqa gaplar. Aytdim-ku, hammasi yaxshi bo'ladi. Thank you.
Nima o'qityapmiz? Nima qilyapmiz? Opajon. Yuring, choy ichib oling. Ertalabdan beri hech narsa yemadingiz. Yaxshimisiz? Rangingiz oqarib ketibdi-ku, opajon. Opajon, yaxshimisiz? Tuzumsiz? Nodirxon. Meni qizimni olib ketib qolishdi. Ayting, Charosga. Meni qizimni qaytarib bersin. Anora, meni qizim. Charos. Meni Anoramni tilini tushunmaydi. U nimani yaxshi ko'rishini, nimada allergiyasi borligini, shamollab qolsa qanday qissa tuzalib ketishini bilmaydi. Bolamni qiynamaylik. Bersin. Opajon, men nima deyman? Qanday qilib aralashaman bu narsaga? Meni qo'limdan baribir hech narsa kelmasa. Nodirxon, siz Charos bilan yaxshi qisiz. Ayting. Anora, ko'zimiz oldida katta bo'lgan qiz deng. Charosga ko'nika olmaydi. Ayting. U mensiz yasholmasligini ayting. Tushuntiring. Opajon. Charos opam juda ham yaxshilar. Bilasiz-ku. Anorani sizdan uzoqlashtirmaydilar. Tez-tez olib kelib turadilar. Vaqt o'tib hammasi iziga tushadi. Ko'nikib ketasiz hali. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siz. Charos tomonsiz. Unaqa emas. Meni noto'g'ri tushundingiz. Chiqib keting. Unaqa emas, opajon. Tegmay menga. Chiqib keting. Bezovta qilmay meni. Hech kim tushunishni xohlamayapti. U menda qizim. Meni. Sen qiynalmayapsanmi? Senchi? Yo'q. O'zi yosh bola bo'lsanglar, nima qilardinglar roza tutib? Voy opa, bu nima deganingiz? Hali oxirigacha tutamiz rozani. 30 kun tutmoqchimisizlar? Voy bu. Qalaysizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? To'g'rimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiring. Qachon boshlanadi? 10 minutdan keyin. Ana, 10 minutdan keyin multfilm ko'ramiz. Opa, yuring, anta zo'r narsa ko'rdim. Yuring. Yuring, siz bilan borib kelaylik. Yuring. Uzr, sizlar o'tirib turinglar, biz hozir kelamiz. Qayerda ekan? U anta. Nima gap? Opamni yaxshi ko'rasizmi? Yosh bola unaqa gaplarni gapirmaydi. Men yosh bola emasman, uyalmasdan gapiravering. Sezdirib qo'yyapsiz-u? Yo'g'e, bildirib qo'yamanmi? Ha. Xolasiz o'ra beraman. Qanaq qilib? Voy, qizlarni o'ramaganmisiz? A, sen shunaqa shustrimsan. Nima deb, o'z maktabdan nechta qiz o'raganman? Marojna berasiz, keyin xotdog berasiz. Bo'ldi, o'raladi. Xotdog bersam, o'raladim, opang shunda? Opamni bilmayman-u, lekin boshqa qizlar o'raladi. Yo'g'e? Ha. Siz menga yoqasiz. Agar pochcham bo'lsangiz, yo'demasdim. Bo'l, o'zing gaplashib berasan. Ha. Kelishdik, qo'li tasha. Muammo bo'lsa, senga aytaman, xo'p? Xo'p. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, kelinglar. Bobur, qara nima berdilar? Voy, opa chiroyli ekan. Sizga juda yarashibdi. Oz multfilm ham boshlanadi. Ha. O'zi qiziqmikan? Yomon joyga olib kelarmidim? Oh. Yaxshi ko'rar ekanlarmi? Ha, gaplashdim, rostdan ham yaxshi ko'rar ekanlar. Ana ko'rding, men senga nima deganman? Sizlar nimani g'ibatlashyapsizlar? Yo'q, hech nima, opa. Hozir multfilm ko'ramiz birgalikda. Alo. Alo, Otash. Assalomu alaykum, Jamshid aka. Va
Aleyküm assalom. Qayerdasan? Shu Dildora bilan bolalarni kinoga olib keldim. Boshlanishi yaxshi-ku? Maladis. Zo'r, zo'r. Ko'proq shuna qaylan. Xo'p. Keyin kinodan chiqib meni oldimga kelinglar, ish bor. Aha, bo'ldi. Xo'p bo'ladi aka. Bo'pti. Bu yerdan chiqib mehmonga borar ekanmiz. Mehmonga? Ha? Tinchlikmi? Bilmadim, jamshtakam chaqirdilar. Xo'p, yaxshi. Nima qildik? Kirdik bunda? Ko'ramizmi? Aha. Ketdik bunda? Ha. Yuringlar. Yuringlar. Keldik. O'zgartirib tashlashibdi Yusuf aka uyimizni. Judayam o'zgarib ketibdi Yusuf aka. Judayam yorug'. Shinamgina. Yusuf aka keling o'tiring. Dadamiz bilan oyimizning haqqiga Qur'on tilovat qilaylik. Yusuf aka. Bir kunda uyimiz, qizimizni qaytarib oldik. Xudoga shukr. Kel qizim. Hop. Anora bizga o'rganarmikan Yusuf aka? Yanada. O'zi birinchi kuni ko'rganimda yo'q. Yuragim boshqacha urgandi. Esingizdami? Birinchi borganimiz. Yuragim sezgan ekan o'shanda. Yuragim boshqacha urgandi. Ajon qilamiz. Bilgan ekanman-da, sezgan ekanman-a. Jonim qizim meni.
Ki kızım. Canım. Canım benim. Canım kızım. Oh. Uy canım kızımla. Asar kızım. Berib keldingizmi? Berib keldim. Siz bag'ritosh ekansiz. Bag'ritosh degan. Menga oson deb o'ylaysanmi? Shundoqqina berib keldimmi seningcha? Yuragimni bir parchasini tashab keldim, Zuhra. Qanaq qilib tashab kelganimni o'zim bilaman. Bu yerda faqat haykalim o'tiribdi, Zuhra. Olib qo'ysak bo'lar edi. Qanaq qilib? Ayt, qanaq qilib olib qolamiz, Zuhra? İlacımız yok, kanak kılıp op kalamaz. Öyle gen. Başka yolumuz yok, başka yolumuz yok. Can dedesi, op gelin. Zuhra, niye niyem kıynama gen, kanak kılıp op gelemez. Bura onu farzandı ki o. İlacımız yok ki o Zuhra. Menem izlenip gittim, rostan ayt yapmanı. Men ham juda charchadim. Mana shuncha sabr qildik. Shuncha sabrimizga yarasha Alloh bizni farzand bilan siyladi. Ajrini ham oldik-ku axir. Yana biroz sabr qiling. Bu ham bir sinovda, Zuhra. Bunisiga chidolmayapman, dadasi. Chidaysan. Chidolmayapman. Chidaysan, Zuhra. Bir geçi deyimiz. O'zingni qo'lga olgin. Boshqa yo'limiz yo'q. Mana shu yerlarda yugurib yurardi. Nahotki sog'inmayapsiz. Qanaqa qilib sog'inmayman. Boshqa yo'lim yo'q-ku. Boshqa ilojim yo'q. Bo'ldi. Men seni bu ahvolda ko'rishni xohlamayman. O'zingni qo'lga ol. Seni bu ahvolda ko'rish menga ham og'ir. O'zingni qo'lga ol, Zuhra. Dadasi. Dadasi. Zuhra. Zuhra! Zuhra! Oyi! Zuhra, nima bo'ldi senga? Besh minutdan beri qarab o'tiribsiz, Jamshid aka. Ertaga imtihonim bor. Imtihon? Qanaqa imtihon? Yuzing bo'yicha imtihon topshiraman. Ye? Assalomu alaykum, Jamshid aka. Bo'p. Qaraysan? Yaxshi. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisan? Qanaqasizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Qanaqasizlar? Yaxshimisizlar? Ha, yaxshi. Nima gap? Yaxshimisan? Yaxshi o'qiyapsanmi? Yaxshi keldinglarmi? Opangni hech kim xafa qilmayaptimi? Yo'q. Bizda sizga yangilik bor. Xo'p. Biz bolalar uyidan chiqdik. A, yo'g'i? Tabriklayman. Biz endi yetimmasmiz-a? Sizlar hech ham yetim bo'lmagansizlar. Tabriklayman. A, buni nishonlash kerak-ku, a? Biza boya nishonlab bo'ldik. A, yo'g'i? Qayerda, kim bilan? Otabek aka bizani aylashga bordilar. Yo'g'i?
Otabekiler aylanışga bordimi? Ha. Ha, otabekiler chaqirmayapti da bizni, biz ham borardik. Ha? Yaxshi. Ha, chaqirmayapsizlar da bizni ham. Opalar bilan biz ham borardik. Mehmoninglar bo'lardik. Bular kim? Jamshid aka? Ha, bulami? Bular bizni oilamizni yangi a'zosi. Bizni nomimizga o'tadilar, familiyalar o'zgaradilar. Xudo xohlasa oilamiz a'zosi bo'lib yuradilar. Oz kunlarda. Bu Bobur, katta o'g'lim meni. Matematika bo'yicha dunyoda olimpiada bo'yicha birinchi o'rinni olgan. Dunyoda, O'zbekistonda. Zo'r-ku. Bu Maftuna, katta qizim. Fortepiano, solfejo, mashnaqalar bo'yicha, pianino bo'yicha zo'r. Shunaqa juda chiroyli chaladi, gap bo'lishi mumkin emas. Sen SMS o'qiysan-ku, notani shunaqa o'qiydi bu. Zo'ru. Hayron qolarli joyi yo'q. Sizni farzandlaringiz-ku. Shu. Endi sizlarni qoningiz ochib qolgandir. Otabekilarcha sizlarni ovqatlantirmagandir-a? Biz roza tutganmiz, roza tutganmiz. Ha, rozadormisizlar? O'zi sizlarning yoshingizda rozani ikkiga bo'lib tutishardi. Hozir tutib iftorlik qilyapsizlar, keyin yana saharlik qilib, og'zingizni yopib, kechqurun yana iftorlik qilsangiz bo'ladi. Yo'q. Mayli. Ha, mayli. Unaqasi bo'lmaydi-ku. Ha, mayli. Bo'lmasa otash. Labiy aka. Bo'lmasa bolalarni olib chiqib pastga aylantirgin. Men Dildor opangda gapim bor. Bo'ldi, xo'p aka. Ketdik bolalar. Dildora o'tir. O'tir. Labiy. Azimova Zuhraga siz keldingizmi? Ha. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tuzingiz? Sog'lig'i yaxshimi? Birinchi yordam ko'rsatdik. Tinchlantiruvchi dori qildik. Xo'p. Muhimi homilani asrab qoldik. Xudoga shukr. Lekin ularga siqilish mumkin emas. Tummi yig'layaptilar, qizlarini so'rayaptilar. Ha. Qizlarini olib kelib ko'rsatib ketsangiz. Ko'rsalar o'zlariga kelardilar. Tushunarli. Bunaqa holatda ularga siqilish mumkin emas. Homilani tushish xavfi bor. Hozir yaxshi. Hozir yaxshi. Xo'p, men qizimni olib kelishga harakat qilaman. Rahmat opa. Harakat qiling, xo'p. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p. Mana, ana. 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 Bo'ldimi? Yana qilaymi? Ana qara. Ana. Ana qara. Ana. Ana. Qara, qara. Voy, qizimiz xuddi menga o'xshabdi. Qayerga borsa, indamay ko'nikib ketadi. A qizim? Senga o'xshamaydi. Ana. Menga o'rgangan, shunga jim o'tiribdi. Suzgam. Hecham de. Xuddi meni o'zim. Suv ichasanmi? Qani? Ay. Menga o'xshaysiz-a? Meni qizim-a? Ke qizim, ko'p to'ynaymiz, ke. Mana. Ana! Ber menga. Ke. Alo. Alo. Yusuf, yaxshimisan? Ha, aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yusuf, kereying shifoxonaga tushib qoldi. Ahvoli og'ir. Anorani olib kelmasak bo'lmaydi. Uni ko'rgisi kelayotgan ekan. 7-chi tug'ruqxonaga olib kelgan iloji bo'lsa. Xo'p aka. Bechora ko'nika olmayapti bolasizlikka. Asal qizim. Shunga iltimos, olib kelgin. Xo'p aka. Mayli. Tez olib kelgin faqat. Xo'p aka, hozir boraman. Bo'pti, ketib ketdim. Ha, tinchlikmi? Raddomga borar ekanmiz. Tinchlikmi? Kenemi, mazasi bo'lmayapti ekan. Anorani olib kelib, ko'rsatib olib ketinglar debdilar. Bola hech qayerga bormaydi. Biz hech qayerga bormaymiz. Bolami? Hech kim seni qizingni olib qo'yayotgani yo'q. Men ham berib qo'ymayman. Ona bo'lib boqqan u. Bolami? Nimaga endi ko'nikyapti-yu bola? 2 soatda senga qanaqa qilib ko'niksin?
Sekin sekin ko'nikadi mashna qilib. Hozir olib borsak, yana onasini ko'radi. Yana ko'nikishga kechikadi. Ko'nikkuncha endi chidaysan. Qana qilib mana shu gapni aytyapsiz? Endi qizimizni topdik-ku. Sen ham tushungan, u ham mehr qo'ygan. Katta qilgan buni. Unga ham oson emas bizga berib yuborish. Ayimga bo'laman. Men seni oyiman. Oyi. Men seni oyiman, qizim. Bu qiz meniki. Menga kelasanmi, qizim? Ke. Ketdik. Senga borib tashab kelamiz demayapman. Boramiz. O'ziga kelsin, uy ham ko'rsin. Keyin qaytib kelaveramiz. Yusuf aka, shunaqa qilmang. Bobo. Sabrli bo'lgin. Ketdik qizim. Yur. Sumkamni olib chiqing. Anora. Oyinga boramizmi? Boyamiz. Xo'p, hozir boramiz, xo'p. Xo'p. Bu. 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 Asal qizim yana. Ha? Ayo. Ha, hozir boramiz. Oysa, o'zingizga kelib qoldingizmi? Vaqtlari tugadi. Iltimos chiqsinlar. Ancha vaqt qolib ketdilar. Vrach ko'rsalar ushadilar. Bo'ldi, hozir chiqamiz. Yana ozgina qorishsin. Mumkin emas, bizaga gap deyadi, xo'p. Yana olib kelishadi keyin. Xo'p, hozir chiqamiz. Chiqinglar, xo'p. Kech qilsam ketar ekamiz. Iltimos, olib ketib qolmang. Zuhra, xavotir olmang. Xohlagan paytingiz ko'rishingiz mumkin. Bu sizni ham qiziz. Bugun xavotir olmasligingiz uchun sizlarnikiga ketyapmiz, oyizlarnikiga. Xohlagan paytingiz video qo'ng'iroqdan qo'ng'iroq qiling. Bemalol gaplashib olasiz. Xavotir olmang. Xo'pmi? Xo'p, faqat tezroq tuzaling. Yaxshi qaraysiz. Qarima, meni qizim-ku. Shirinlik bermang, xo'p. Laringiti bor. Tezda tomoq og'rib qoladi. Xo'p. Kel qizim Anora. Ketamizmi? Oy, suhlash kerak. Xayr qil. Xayr, tuzalib ketingda. Mayli. Yaxshi bor. Mayli, yaxshi bo'lib keting. Kim? Biz oyi. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumsiz? Qanaqasizlar? Kirsin. Kiringlarsiz, kiring. Assalomu alaykum. Tuzumsiz? Charchamayapsizmi? Kelibsiz, rahmat. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Uzr, bezovta qildik kech bo'lganda. Keling bemalol. Bir yangilik bor edi. Shuni o'zim aytib ketay deb keluvdim. Yuring. Zalda o'tiramiz. Shu oshxonada bir og'iz gap. Kiring. Xo'p. Keling. Rahmat. Endi yo'q, hozir bitta yangilikni sizga aytmoqchiman. Xo'sh. O'zim aytay dedim. Bu yangilikni sizga. Mana bugun qizingiz bilan borib, ZAGS'ga ariza berib keldik. Shunaqa. Hazillashyapsizlarmi? Nimaga hazillashamiz? Haqiqat. Hazillashadigan shey emas-ku bu. Nima oyingiz yo'q dedilarmi? Nimaga yo'q deydilar? Har bitta ona farzandini, kamolini, baxtini ko'rishni xohlaydi. Ular ham shuni xohlaydilar. Suv ber. Bizda hamma narsa noodatiy boshlangan. Tanishishimiz ham,
bir tarixda qolsin dedik-da. Oyjon, suv ich. Shunaqa. Oling. Siz bekinib uylanmoqchimisiz? Nimaga berkinib uylanaman? Hammasi yaxshilikka. Bugun Istanbulga ketmoqchi ekansiz. Shunga xotirjam, bemalol keting. Shu tinch keting deb shu ishni qildik. Qiziz och qolmaydi. Kechasi ko'chada yurmaydi. Qo'shnilaringiz gapirmaydi. Qonuniy kuyov bo'laman, xudo xohlasa sizga. Oyiz qizimni xohlamadilarmi? Nimaga? Nimaga xohlamaydilar? Yoqdi. Nega shunday guldek qiziz yoqmaydimi? Nuqsoni bo'lmasa, cho'loq bo'lmasa, bir aybi bo'lmasa, baxtli bo'ladi, ko'zidan yosh oqmaydi. Zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Qizim. Yo, siz nimaga yig'layapsiz? Axir bu xursandchilik-ku. Men sizga yomon xabar olib kelganim yo'q-ku. Yaxshi xabar olib keldim. Istanbulga borib, nevaralarga sarpalar yig'ing. Xudo xohlasa, bir oydan keyin aniq hal bo'ladi. Baxtli qilasmi qizim? Ay, nimaga baxtli qilmayman? Va'da beraman. Baxtli bo'ladi. Baxtli qilaman. Bir oydan keyin xudo xohlasa to'yga kelasiz. Ungacha qizingizni hamma narsasini olib uyga olib ketaman. Bugun sizni kuzatib boraylik, menikiga ketadi. Bo'pti, duo qiling. Ilohimi. Iloyim baxtingiz butun bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar. Nazarlardan o'zi asrasin. Ko'z tegmasin iloyim baxtingizga. Baxti chiroyli bo'lsin. Baxtingizga ko'z tegmasin. Shirindan shakar farzandlar bersin Allohim. Amin, Allohu akbar. Tushunmadim. Nimasini tushunmaysiz ona? O'z boshingga sen qanaqa to'ylarni boshlab yuribsan? Ising joyidami seni? Sensiz men. Yo, sen o'zingcha nimaga bular to'yni boshlab yuborgansan? Xuddi qaynotaga o'xshaysan. Lag'zadan ketarman. Bu otabeyni yaxshi ko'rasanmi? Sensiz men qanotsiz. Ona, ko'nglim bor demingiz, bu uyaltirmasiz-chi? Meni erga berib yuboringlar. Nimaydi-ku? Otabey yaxshi bo'lami? Yomon bo'lami? Sensiz men manzili yo'q bir yo'lovchi. Sarson ko'chalarda kezarman. Men senga aytdim-ku, qo'rqmasang bo'ladi. Qo'rqaman. Bu mashinada qo'rqmasang bo'ladi. Kim bu? Bu Maryam, tanishing. Keliniz. Men senga nima degandim? Men xohlamagan qiz bu uydan kirmaydi demaganmi? Sensizlikni ravo ko'rma menga.